Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Mana bitta shogirdimiz qilgan ishi mana. Miya motor qo'ygan, hammasi joyida. Sizlarga yana bitta tushuntirib o'taman. Ko'p tushuntirib charchadim. Qaranglar. Mana gaz ruchka. Qizil qora yashil. Gaz ruchka. Xo'p, siyoh rang, kulrang. 90%, bir 70% anaqada задний da keladi. Orqaga yuradigan bo'lib keladi bu. Buni minus bilan tantash qilsa bo'ladi. Bu mana siyoh rang spidometr. Spidometr и mana bu anaqada keladi, ko'k shtiker. Bir kuch скорость. Yana qaytarib aytaman, okalar, iltimos, mana qaranglar, 72 yozilgan, kimlardir 72 yozilmagan. Mana shu 72 agar 6 ta akkumulyator bo'lsa ulanadi, agar 5 ta bo'ladigan bo'lsa ulanmaydi. Qolgan bitta mana bunisi orqa oldiga javob beradi, yana bittasi qo'zg'alishi yumshoq qattiq beradi. Ulab qo'yaman. Yumshoq qattiq beradi. Hammada rangi har xil keladi. Rangiga qaramanglar, rangiga qaramanglar. U ballonni ko'tarib olib, ulanglar, ballonni ko'tarib ulab, kalit o'chirib yoqsanglar to'g'ri ishlaydigan bo'ladi. Shu narsaga ahamiyat beringlar. Mana bu gaz ruchka, mana bu kalit. Kalit. Qizil qalin simda keladi. Bir xil anaqada qo'ng'ir rangda simda keladi. Agar mabodo yurmay qolsa, mana shu qalin simni mana shu главный plyusga, mana miyadan chiqqan plyusga ulab, gazni bosib ko'ringlar, balki yurar. O'shanda anaqa bo'ladi. Mana bu 12 volt miya, mana kichkina miyacha 12 volt miya, kimdadir bor, kimdadir yo'q. Bu miyani faqat vazifasi orqadagi faralar, oldidagi 12 volt bo'lgan taalluqli bo'lgan hamma narsaga javob beradi bu. Kalitni yoqdim, o'chib qoldi deydigan odamlarga mana предохранитель bo'ladi. Iloji bo'lsa mana shunaqa предохранитель qo'yib olinglar. Agar bu bir xilida oynali uzuncha dumaloq bo'ladi. Ularda unaqa, kimlardir bunaqa. Mana shuni shunda любой запчасть magazinga kirsanglar sotadi. Mana shuni agar kalit o'chib qoladigan bo'lsa, kalit yoqsangiz yoqmasa, shuni bir tekshirib olasizlar. Yoki akkumulyator simlarini bitta-bitta qarab chiqasizlar. Agar umuman tabloda kalit yoqqanda yonmasa. Shu narsalar. Qayta-qayta aytaverib charchadim to'g'risi. Yaxshilab ahamiyat beringlar. Yana qaytarib aytaman. Mana bu yumshoq qattiq yurishni bajaradi. Mana 72 yozilgan. Kimdadir 5 ta bo'lsa ulanmaydi, 6 ta bo'lsa ulanadi. Xo'p, mana bunisi orqaga oldiga. Rangiga qaramanglar. Faqat yozuvida bo'ladi farqi. Qaysi birdadir inglizcha. Mana bunda inglizcha mana. Motor reverse deb yozilgan. Bu revers. Bu motorga, lekin xitoycha yozilgan bo'ladi 90% anaqada miyada. Shu narsalarga ahamiyat beringlar. Qolgani mana rang-rangga ulangan, rang-rangga ulangan. Qolgani mana bu qo'l datchikka javob beradi, motor qo'l datchikka javob beradi. Qolgan mana bular anaqaga пульт управления. Пульт управления ga javob beradi. Qolgani o'sha. Rahmat. Layk, подписка qilib qo'ysanglar, xudo xolasa yordamimiz tegib turishga harakat qilamiz, akalar, ukalar, opalar, singillar. Rahmat kattakon.